Bularni turishini qaranglar. Bay bay bay. Движок ham shunaqa chiroyli bo'ladimi, a? Endi xudo xohlasa свет dan muammo bo'lmaydi. Sababi Gidrox brendiga tegishli aqlli движок larimiz yetib keldi. 4 kilovat toza tok chiqaradi, 5 kilovat toza tok chiqaradi. Инверторный bo'ladi bular, ya'ni tokni bir xilda qilib ushlab berib turadi va бесшумный, ovozi juda ham past bo'ladi. Benzinga ishlaydi. Aqlli bo'ladi, start stop. Mana bu joydan shuna startni bossanglar, ishlashni boshlaydi. Bunisini qaranglar. Shuna kabelni tiqsanglar, прямой зарядка ga ulab qo'ysanglar ham bo'ladi telefonni. Xohlasanglar, mana bu joydan tortib yurg'izishinglar ham mumkin. Bunda ham xuddi shunaqa start stoplari bor. Shuni bossanglar bo'ldi, ishlashni boshlaydi. Sifati juda ham zo'r, 1 yil kafolatga ega bu движок larimiz. Ovozi juda ham past bo'ladi. Qaranglar, buni mana bu joydan shundoq qilasizlar, bemalol yetalab yursanglar bo'ladi. To'rtta baloni bor, yengilgina mashinalarga solib, xohlagan joylarga olib ketishinglar ham mumkin. Kimga движок larimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini qoldiringlar, narxini o'zimiz yozib yuboramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari ham mavjud.